Hammaga assalomu alaykum aziz sizlar bilan mahallakom. Sizlar bugun Andijonda eng katta dillerlardan bo'lgan Armada firmasiga kelganmiz azizlar. Xudo xolasa sizlarga elektroskuter, mototsikl, muravay hamma bo'lgan misol nima bo'lishidan qat'i nazar hammasini chiroyli obzor qilib o'tamiz. Eng asosiysi qisqa va lo'nda obzorimizni qilib o'tamiz azizlar. Bo'lmasa videorolikni boshlashdan oldin bitta like bosib qo'yinglar. Bosdingizmi? Endi obuna ham bo'lingda. Rahmat, boringlarga shukr. Endi videorolikimizni boshlaymiz. Aka, bu modelimizdan boshlaysak-da. Eng kichik model shu mi endi o'zi? Eng kichik modelimiz shu. Xo'p, $350 Zema degan modelimiz. Bitta akkumulyatori bo'ladi, 20 amperlikdan 40-50 km yuradi aka. Bu yo'la yangi yutskalar aka, sondig'i bor, NFC pultlari bor. Sondig'i bor. Aha. NFC pultlari. O, NFC pultlari bilan aka, azmi, boshing. Bor aka. Aha. 4 akkumulyatori bu ham. Kilometr bir xil yurar aka. Bir xil yuradi. Keyin bu bilan buni farqi, buni qanot tunuki, buniki plastmas. Balon razmerlarida ham farq bo'ladi aka, ancha farq bor. Narxchi, farq. Narxi $380. Bular $250. $250. Demak, biruzi $30 farqi bor. Shunaqa. Xo'p, bularimiz ham bir xil ha, mana bular. Ha, bir xil ranglarda. Rasvetkalar, nechbulargacha boshlanadi? Shu $350dan. Aha. $450gacha. $450gacha mana shu tartibdalar. Xo'p, bularimiz qanaqa? Bir xil. Bularimiz oltitamizlari jitkislik, 5 ta akkumulyator tushadi, 50-60 km yuradi. 50-60 km. Endi hozir jitkisdan bor ekan, tros ham bor ekan dedingiz. Shunaqa aka. Nargilar troslimi? Ha, ular trosli. Bularimiz jitkisli. Shunisini hisobga olib qo'yish kerak. Betlar sensor anaqa yo nimami? Sensorlimi? Deyman aladi. Yo, sensorli emas. Ekran bor. Ekran. Tushunarli. Ekrani bor, LED-chiroqlarigacha bor, chiroyli holatda. Karobkasida nima aka? Bakovoy bor aka. Qo'shimcha. Ha, o'ziniki bakovoy bor. O'zini bakovoylari bor. Zaratchilar qo'shib beriladi aka. Tushunarli. Kami bo'ladi aytib ekan, nima bo'ladi? Beramiz aka. Xo'p, bularimiz chi? Bularimiz millilarimiz $470 aka. 60 km yuradi. Qo'shamazator, ollamazatorlari yumcha. Akkumulyatori 20 amper, 48-20 amper bo'ladi. 48-20 amper. Ollamazatorlari yumcha, signallari baland. Qo'shiq ekspressiyadan bo'ladi, telefon pastavkalari bor aka. Pulsani usul bor ekan-da opsiyalar. Endi bitta savolim bor-da. Necha soatdan boshlab necha soatgacha zaryad oladi? Misol uy holatda sharoit. Birinchi kuni 40% zaryad oladi ichida. Uni tugatib turib, qizilga tushirib turib, o'chirib turib, qizilga tushirib turib, birinchi kun 12 soat, keyin doimiy tokka qarab 7 soat, 8 soat shunga qarab qo'yib yurasiz. Bitta narsada ko'pchilik akkumulyatorni o'ldirib qo'yapti ekanda. Xo'p, tugatib turib qo'yish kerakmi yo telefonga o'xshab libo holatda tiqib qo'yib? Libo holatda qilsangiz, akkumulyator yomki tushib ketadi. Gelli akkumulyator bo'ladi. Akkumulyator o'ladi. Biz o'zimiz aytib tushuntirib beramiz. Tushunganlar. Xaridorlarga. Ha, xaridorlar tushuntiraman. Tushunganlar ishlatib yuribdi 3-4 yildan beri. Hali tushunmaganlarga boshqatdan tushuntirib, o'zimiz mana tekshirib berib, nima qilib beryapmiz, aka? Tushunarli. Mobodo akkumulyator o'lganlarga zapchaslar bor-a? Bor, akkumulyatorlarimiz. Tushunarli. Bunimiz chi? Mototsikl. Zemma 133 degan modelimiz, 6 tonimiz jitkislik, buni ham biznes kromli turib oladi. 5 ta akkumulyator bo'ladi. 5 ta. Ikkalasi bir xil hozir? Bir xil, ikkovi bir xil. Old farlari ham bor ekan. Qanaqadir danlik olib beradigan. Narx qancha dedingiz? $650 bular. $650. Endi mana rosmona mototsikllarga o'xshaganlarchi. Bularimiz $750 Tesla degan modellarimiz. Plastmasslari ancha qalinki. Yo'g'i. Bemalol. Endi necha kilolik odam ko'taradi bularingiz? Endi misol so'ralgan yaxshi. 120 kilodan 180 kilogacha ko'tara oladi-a? 180 kilolik odam mototsikl minmaydi, to'g'ri gapdi. Vabshe zo'r. Hozir rasvetkalarim bular. Masigacha? Yo'q, har xilmi nimasi? Yo'q, bir xil narxlar, bir xil rangida farqi bor. Rangida farq bor. Rasvetkalar xohlagan ranglarda bo'ladi. Amana ularchi endi. Red line degan modellarimiz aka. Faralar led yonadi. Bularda ham materiallari ancha qalin. Old orqa tormozlari jitkislik. Kalonkalari bor. Kalonkalarigacha bor. Motorlari 2000. 2000 quvvat, motorlari 2000. Va, vabshe go'zal ekan. Bu ham masigacha? Buni ham rasvetkasi bor. Narxchi? Narxi $850. $850. Yo'q, qilib beramiz. Hozir bularga anaqa so'ramaydi, prava so'ramaydi. Qonunda ham yozganda 3000 dan 3000 voltdan o'tsa keyin so'raydi qonunda ham. Ha, bular 2000, eng kattasi 2000. Kasket olsa bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingizni xavfsizligingiz uchun. Ha, lekin so'rayotgan gaylar ha. Aha. Bor ashlemlar ham. Bor, bor. Bo'ldi. Azizlar, kelib mashina ishingiz bitib ketaveradigan holatdagi narsalar. Bulimizchi aka. Bularimiz $900 Tesla'ning qimmat modeli, motori 2000. Ano Tesla edi buni, qimmat model ha bu. Qimmatroq model. Ha. Bularda ham materiallar ancha baqa urib ko'rishdan mumkin aka. Old tonuzlar, orqa tonuzlar, slip plus kontrollari bor aka. Nechaga chiqadi tezligi? 80. 80. Nargilarichi? Ular 70. 70. 70 shunaqa. Bu boshda ko'rganimizchi. Ular 40-45. 40-45 dan boshlab mana hozir 80 ga keldik.
900 qancha dediz? 900 dollar. 900 dollar ro'na kami bo'ladi aytilgan narsa. Kamini qilib beramiz aka. Kelib kanalimizdan desanglar, xudo xolosa arzonroq narxda qilib beradi. Mana bu narsa yomon ekan, u haligi cho'llarda, jungli o'rmonlarda minishadi-yu. Shunaqa narsa ikkita farasi bilan kinodan endi taassurot qolgan. Balonlar ham baqvat. Ancha baqvat yo'l tanlamas aka, keta olasiz bu joyga. Yumusha. Maza qilib minasiz, ramalari ham ancha qalin. Hop, endi aytsak, qanchaga bosadi, misol tezligi 65. 65. Tezligi 65. Zaryad qancha ketadi? Zaryadi 60, o'rtacha hol 60 deb beramiz, hammasiga 60 deb beramiz. Endi o'zingizning yurishingizga ham bog'liq. Yurishiga ham bog'liq bo'ladi. Qiynab yuramizmi, odam tushkashib yuramizmi, past balandlikda shunaqa. Takoy yengil, masalan, 800 yo'lda yuradigan bo'lsa, kilometr 80 ham yurganlar bor-da, aka, shunaqa. Ha, tushunarli. Narxan 900 dollar bular ham narxi. 900 dollar. Polni mana shu rasetka? Aha, bir xil. Bu oxirigacha bir xilmi? Sal boshqacharoq qo'shyapti, qora yo bejir bagatiro turadi. Ha, bu qoraligi uchun, skromnilik uchun menga shunaqa ko'rinibdi. Xo'p, endi bularga o'lsak, ba'zilar mana bunaqa xohlaydi, misol, oldi yopig'ini, kimlardir mana qolib to'sib olyapti-ya. Unda tayyori bor. Bunimiz qanaqa endi model? Bularimiz Hero degan model. Bakovoy bor aka. Bakovoylari bor aka. Hero degan model. Narxlari 1100 dollar. Motor quvvatlari baland, yangi vipskalari, projektorlari, ventilyatorlari bor. Gabariti oldingi vipskadan ko'ra ancha katta. Detallarigacha bor aka. Nech hozir 2 kishi ko'taradi bemalol? Nech kilo? 3 kishi ko'taradi. Shuni normal tortib olar. Nech kilo? Ko'tarishi. Ko'tarishi. O'g'li. 250 kilo. 250 kilo. Ha, demak 250 kilo bo'lsa ancha-muncha nimalar. Ba'zilarini anaqa tagi ochiladi, bu ham shundan. Ha, ochiladi, ochiladi aka. Ha, kalit bilanmi? Aha, kalit bilan ochiladi. Biror narsani olib. Bu kichinaroq, yengiroq bozorlik qilsangiz. Ha. Bu kattasi. Ha, bu kattasi ekan mana azizlar. Ikkita joyni ko'rdim-da, shoqa ekan. Holat. O'p, yopilaverar ekan. Xo'p, oilaviy ishlar maza qilib, misol bozorga, u bu joyga bozor uchaqa chiqqanda rosa qulay narsa ekan. Oilaviy qulay narsa. Rasvetka to'rt xil, ha? Aha. Qora, mana mada seriyasi bor, yashili bor. Holatlarni bemalol ko'ra olasizlar. Rangida misol o'zgaryapti, narxi o'zgarmaydimi? Narxlari bir xil bo'ladi. Aha. Har xil rang bo'lgan bilan narxi bir xil bo'ladi. Narxi bir xil bo'ladi. Buni ham zaryadda ancha ketadi, misol, 50. 50. 50 grammetr 32 akkumulyator qo'yasiz, 80 90 yuradi, narxi ham qo'shiladi. Ha, tushunarli. 1100 dollar deb aytiladi. Bog'lar chiroyli narxlarda qilib beramiz. Narxlarda qilib beramiz. Bunimizchi, sal ixchamroq holat. Bularimiz tomi yo'g'i. Ha, tomi yo'g'i, elektrik modeli, elektrik katta model. Ham bular aka 300 kg yomoslashgan. 300. Ha, baquvvat olding. Ham odam nima qilib ketsangiz, olib ketsangiz bo'lar edi. Hmm. Yosh kattalar, nevaralarni bog'chaga, boshqa joyga tashlagani. Ham aka 200 kg yukdi. Bozorga yuborib, yuklab berdi, shunda keta olasiz. Do'stlar, bu nechta bozor ochar? Risolli bu, aka taylari. Ki yo'g'i? Taylari risolli. Aa, ko'ring. So, motor quvvatlari ham baland. Tortishlari ham yaxshi. Yumshoq ekan, olmadi masalan. Ha, yumshoq. Narxi qancha deyapsiz? Bular 1000 dollar deyapmiz, buni ham yo'lda qilib beramiz. Kami bo'ladi azizlar, albatta aytilgan narxdan o'tib beradi. Bemalol aloqa chiqarasiz, skorslar bor. Nimasi? Rushnoylar. Xo'p, bunimiz qanaqa model? Yo, bir xilmi bular? Bularimiz buni kichkinaroq modeli 880 dollar. 880 dollar. Bular ham 3 xona bo'ladi. Amazatli bular. Nimada farqi bormi? Uzoqqa batareykasi misol necha kilometr yurishida? Farqi bo'ladi. Narigidan sal ozroq yuradi demak. Mana ozroq yuradi. Ozroq yuradi. Qancha yuradi bu? 40-50. Bu 60 yuradi? 60 yuradi. Shu narxi 800 880. 880 dollar. Tushunarli. Xo'p, bularimiz undan ham ixchamroq ekan-a? Ha, ularning ham ixchamroq. Xo'p. Necha kilometrga yuradi bular mana? Bular ham 40-50 kilometr. 40-50 kilometr. 3 kishilik bo'ladi, ham 1 kishilik bo'ladi. Ham bozorlik kishilik bo'ladi. Voy voy. Lekin eng qulay, ixchamgina bitta odam o'zi maza qilib yuradigan nima ekan? Narx qancha? 680 dollar. 680 dollar. Demak 200 dollar arzonroq. Azizlar, buni rasvetkalari ranglari bor ekan, qizilligacha mana. Xolasanglar qizil ranglar. Bu o'rta ko'rganimizdanmi? Super Tesla degan model, 3 g'ildiraklik. Ha, 3 g'ildirak. Ancha yumshoq, yosh kattalar, masjidga, yoqqa, bu yoqqa chiqsa ham bo'ladi. O'zi ham desak bo'ladi. Amazatlar ham yumshoq, keta olasiz, qarang. Maybachda bor, biz Tesla'da bor. Vashe zo'r. Narx qancha? Narxlari ham ancha qalin. 900 dollar deyapmiz. 900 dollar. Buni ham yo'lida qilib beramiz. Necha kilometrga yetadi zaryadi? 60-70 kilometrga. 60-70, xo'p. Mana onimiz bundan, ha, boshda ko'rganimizdan. Ha, boshda ko'rganimizdan. Endi mana bu murabbiylar ko'pchilik so'rayapti-da, bularimiz qanaqa endi? Mana boshlaveraylik. Bunimiz? Bulamiz 1100 dollar. Ha, marojni sotib pulni yoraman deganlar ham nima qila oladi? Foydalansa bo'ladi deng, biznes. Bo'ladi, bo'ladi. Nimalari bormi endi buni?
Marojni anjon marojdan bitta solasiz, keta olasiz-da. Shunga qolib deng, vabshe go'zal. 1100. 1100 buni ham yo'lda qilib beramiz. Kami bo'ladi. Xo'p, zaryadlari qancha ketadi? Zaryadlari 50. 50 ketadi. Xo'p, tushunaldi. Buni so'radik. Bu kattarog'i bor ekan. Kattaroqlarichi? 2 tonnali muravayimiz 75 li akkumulyatordan. 5 ta bo'ladi. 60 km yuradi. 60 km. Amazatlar yumshoq. Ballonlar ham bagadi katta ballon. Keta olar, yo'l tanlamay keta olar. Qancha mehnat qiladigan? Shunaqa, shunaqa. Okay, mehnatkash murabbiylardan. Narxi qancha dedingiz? 2 tonnali 1700 dollar, 1.5 tonnali 1600 dollar. Bu 1.5 tonnali mana. Aha, 1.5 tonnali. Farqi nimada? Kichikroqmi? Ha. Ha, o'zi oldidan aytib turibdi, o'zi. Tushunarli. Keyin mana ular 1.5 tonnali edi, yangi VIP-sikasi aka. Ha. Old tonimizlari abezli, jitkisli tonimiz. Aha. Amazator vilkalari ham yumshoq. Stop stal ekan aka. Amazatorlarni ko'ra olasiz. Amazatorlar ko'ringlar, arzi boshlay. Bu xolasa ancha chidamli, mehnatkash bo'lgan nimalardan. Buni yangi ipsasi qancha? Yangi ipsasi aka 1600 dollar deyapmiz. 1600. Buni ham kamini qilib beramiz. 6 ta 65 ta akkumulyator bo'ladi. Bular bir xil, yangi ipsga. Bu bilan. Moykovi yangi ipsga, qolganlari oldingisi. Bularda 5 ta akkumulyator bo'lsa, bularda 6 ta bo'ladi. Ha, 6 ta akkumulyator bo'ladi. Qo'sh amazator, qo'sh resol, qo'sh pruzina bo'ladi. Bunimizning narxi qancha? Narxlari bir xil, 1.5 bir xil. Xo'p, tushunarli. Mana qisqa valyonda obzor qilyapmiz. Bularichi bir xilmi bular? Aha, rangida farqi bor. Rangida farqi bor. Tushunarli. Xo'p, azizlar, mana qo'ldan kelgancha obzorimizni qildik. Qisqa valyonda hamma odam misol 1 soat cho'zib yurish kerak yo'q-da. Buncha narsaga misol har bitta detaliga to'xtalsak, ancha vaqtingizni olib qo'yamiz. Shuning uchun qisqa valyonda chiroyli obzorimizni qildik. Narxlarni bilib olish maqsadida ko'radi ko'pchilik, to'g'rimi? Da. Shuning uchun mana akamiz vaqtini oldik. Rahmat. Alloh razı olsun. Endi yana nimalar narx kerak bo'lsa, apsanada yoki kommentariyada bemalol ko'rsangiz, so'rashingiz mumkin bo'ladi. Apsanada nomlarni yozib qoldiraman albatta. Armada firmasiga rahmat, minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bemalol kelib olib ketishingiz mumkin. Manzilni bir qator. Manzil emas, bu yoqdan aeroportga tushda, bu yoqdan Qumbozordan kelishda, kottejlarda ro'parasida. Kottej ro'parasida. Armada Motors do'konimiz. Tushunarli. Telefon nomlar? Telefon nomlarimiz 94lik 100 8807. O'zimiz nomlar. Call centerimizga yozib olamiz bo'lsa, qiynalmang, yozib olaman nomeringizni. Ekranga yozib qo'yman, qadrlilar. Xudo xolasa bemalol aloqaga chiqib, zakaz qilsangiz bo'ladi. Chetdagi akalarimiz bo'lamiz, dadasiga, ukasiga, akasiga olib beradigan, misol qo'ni qo'shnisiga olib bermoqchi bo'lib yurgan ba'zi plani borlar bo'ladi. O'zlari kelib qaydayman, og'iz olib qo'ya arzon paytda. O'sha sezoni keldi, rosa minadigan payti. Shuni olib uyga qo'yib beradigan yoki foydalanadigan payt. Dastavka xizmati haqida. Dastavka xizmati kelishilgan holatda bo'ladi. Anjon bo'lsa-chi? Anjonda ikkita mashina, mana shu yerda o'ziga. Ha, mana shu yerda o'raga bo'laveradi. Olib borib beriladi. Shuna telefon, da, telefonda gaplashsizlar, bemalol aloqaga chiqsizlar bo'laveradi. U yog'ini bemalol gaplashib olishingiz mumkin bo'ladi. Sog' bo'linglar, qadrlilar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar, paka. It's all about humanity.